ba'zi musulmonlar gapingizni eshitmayapti mayli siz xafa bo'lmang har xili bor u kasaldir u sog'dir u ilmi yo'qdir bunisi olimdir har xili bor besh qo'l barobar emas siz siqilmang siz jahl qilmang niyatimiz xolis bo'lsa hammasi bo'ladi hammasiga erishamiz dinimizda g'araz bo'lmasin dilimizda g'araz bo'lmasin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak so'zlarining ma'nosida shunday dedilar kim alloh taoloning rizoligi bor ilmdan yani o'rgansa ana shu o'rgangan ilmini dunyo moli dunyo maqsadida yoki boshqa bir g'araz uchun o'rgansa jannatni hidini ham topolmaydi dedilar ilm o'qiyotgan ilm o'rganayotgan odam xolis o'rganadi xolis ollohning rizoligi uchun o'rganadi agar boshqa narsa o'rtaga aralashsa moli dunyomi yoki odamlardan maqtanishmi mani olim desinlar degan niyatda o'rganadimi yoki ba'zilar bilan tortishish uchun o'rganadimi yo ba'zilar bilan ixtilof qilish uchun o'rganadimi ana shu niyatda ana shu g'arazda ilm o'rgansa jannatning hidini ham topolmaygan jannatga kirmaydi demadilar jannatni hidi ham unga yo'q dedilar u jannatga kirmasligi aniq hidini ham topolmaydi jannatning hidi besh yuz yillik masofadan bilinib turadi endi tasavvur qilavern mo'min musulmonlar xuddi bir ota onaning farzandlaridek yashasin alloh taolo qur'oni karimda albatta mo'minlar bir birlariga birodardirlard birodardirlar degani bu oyati kalimadagi birodardirlar degani shunchaki birodar emas xuddi bir ota onadan tug'ilgan aka ukalardek deyapti dey alloh taolo chunki ixvatun degan lafz shuni ifoda qiladi ixvatun degan kalima ana shu ma'noni ifoda qiladi qalbimizda shu tushuncha joyini olmaguncha erisha olmaymiz xudoning marhamatiga <laughs> xudoning rizoligini topolmaymiz mo'minman dedi musulmonman dedi alhamdulillah dedi kalimasini aytdi musulmon u u to'g'risida boshqacha fikrni aytmang shunday toifalar chiqdi darrov kofir dedi yo'q kofir deyishga haqqimiz yo'q u kalima keltiryapti ahli sunna va jamoa aqidasida e'tiqodida ahli qiblani kofirga chiqarilmaydi ahli qibla kim mana shu meni qiblam kaba deb tan olgan odam hammasi ahli qibla bo'ladi ularni biz kofirga chiqarmaymiz bu ahli sunna va jamoa bizning e'tiqodimiz ana shu bizning aqidamiz shu aqidadan toymaylik e'tiqoddan ajramaylik bir musulmonni musulmonning farzandini kofir deyishga haqqimiz yo'q hatto kitoblarimizda keladi kofirni ham yuziga kofir dema qarang kofirni ham yuziga kofir dema nega muayyan qilib sen kofirsan dema nima uchun chunki uning kufriga sen rozi bo'lgan bo'lasan kofir deyishlik yani ana shunday og'ir masala